Assalomu alaykum. Hurmatli fuqarolar, mana men savdo boshlig'iman. Mana un zavodiga keldim. Mana unni zaxiralarni ko'ryapsizlar, ishlab chiqarishdi mana. Hech ham to'xtagan yo'q. Zaxiralarimiz juda ham ko'p. Mana un mahsulotlari mana ko'rayotgan bo'lsalar, nihoyatda ko'p. Buni sun'iy oradagi vositachilar narxni oshirishiga yo'l qo'ymaymiz. Mana har bir sekundda un tushyapti zavodda ishlab chiqarilib. Mana ko'rayotgan bo'lsalar. Mana juda ham imkoniyatimiz bor. Mana ularni ko'ringlar, mana. Shuning uchun iltimos sizlardan bunaqa ortiqcha narx-navoni oshishiga yo'l qo'ymaslikni so'rayman. Ortiqcha vahimaga o'rin yo'q. Mana. Mana mast tepaga chiqib turib, yana ham. Aka bering tepasini nom beraman. Çatki kılığa veremem o zaman, vereyim. Toplatayım bunu. Bana uzak alamayayım ben de. Bana.